Haqiqat nima? Dabdurustdan beriladigan bunaqa savol har kimni bo'lsin dovdiratib qo'ya oladi. Va albatta, bunaqangi savolga to'g'ri javobni topib berish ko'plar uchun bir amri mahol holat bo'lsa ham kerak. Inson tafakkuri shuni taqozo etadiki, haqiqat bu uning ishongan narsasi. Men mana shuni haqiqat deb ishonaman. Tamom va salom dedimi? Bu uning aytish joiz bo'lsa, go'lligining isboti ham bo'la oladi. Afsuski, kishining tabiati shunday shakllangan. Aslida esa haqiqat bu reallikka mos holatning ifodasi, balki tasviri deb qarash mumkin. Haqiqatning real shakli esa har bir narsaning, da'voning, kerak bo'lsa siyosat u iqtisodning ham dalili isbotlari bilangina bo'la oladi. Lekin undan ko'ra men falonchiga ishonaman, falonchi aytdimi, demak bu haqiqat deb turib olish uning kaltabinligini bildiradi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, diniy jamoalarda ko'p kuzatiladigan hol bu o'sha ishonch bo'ladi. Arabchadagi iymon kalimasi o'zbekcha tarjimada ishonch bo'ladi va ma'lum bir dinga iymon keltirganlar faqat o'sha dinda aytilgan da'volarnigina haqiqat deb qabul qilishadi. Masalan, oyning ikkiga bo'linganligi haqiqatga mos emasligini mantiqan olib qaraydigan bo'lsak, buning mutlaq iloji yo'qligini har qancha fizika qonunlari bilan dalillab ko'rsating ham, diniy mutaassib hech qachon sizning dalilingiz rost bo'lishi mumkinligiga ham qo'shila olmaydi. U o'zi ishonadigan haqiqatni biladi xolos. Shunday qilib, haqiqat tushunchasiga ko'pchilik subyektiv yondashadi. Subyektivlik bu atrofdagi dunyoga subyektning nuqtai nazari, his tuyg'ulari, e'tiqodi, istaklari haqidagi g'oyalarni ifodalanishi xolos. Fikr qilish, izlanish va dalil topish ham oson emas. Ammo o'zganing belgilab bergan haqiqatini ko'r-ko'rona haqiqat shu deya tan olib qo'ya qolish oson. Obyektivlik esa odamning xohish-irodasiga bog'liq bo'lmagan narsa va hodisalarga, ularning xususiyatlariga, jarayonlarga bo'lgan munosabatidir. Obyektivlikning barqarorligi obyektning turli parametrlarini, hodisa va jarayonlarni tushunish miqdoriga, aniqligiga bog'liq bo'ladi. Masalan, kishi nimaga ishonishni istasa, o'shani haqiqat deb talqin qilishi bu obyektivlik belgisi bo'la olmaydi. Ammo aksar hollarda biz ishonadigan ommaviy axborot vositalari nimadir bo'ldi deb aytdimi, o'shaning bo'lganligiga ishonib ketaveramiz. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Munosabat va munozara dasturining navbatdagi soni bilan Kamina To'lqin Qorayev. Bu galgi video maqolamiz O'zbekiston xalqini chalg'itishga qaratilgan yolg'on axborotlardan yana biri. Mamlakat tashqi qarzi bilan aholining qalbiga g'ulg'ula solishga urinishlar haqida. Ma'lumingiz kim? Turli ijtimoiy tarmoqlarda Mirziyoyev davrida O'zbekiston qarzlari bir necha barobarga ortganligi va bu qarzlarni kelgusi avlodlar to'lab berishga majbur bo'lishi kabi ma'lumotlar tarqatilmoqda. Ular haqiqatmi yoki haqiqatga yaqinmi? Video maqolamiz davomida shu savolga javob topishga uringan bo'lamiz. Shunga ko'ra navbatdagi lavhamizga tashqi qarz, ichki nizo va katalizator deya sarlavha berdik. Ozodlik radiosi shu yilning 24-oktyabr kunida e'lon qilgan materiallarining birida mana bu ma'lumotni tarqatdi. O'tgan 5 yil davomida O'zbekiston xorijdan qariyb 20 milliard dollar qarz oldi. Bu avvalgi prezident Islom Karimov mamlakatni boshqargan 27 yil mobaynida chetdan jalb qilingan qarzdan ham 4 milliard dollarga ko'proqdir. Bugungi kunda O'zbekistonning tashqi qarzi qariyb 36 milliard dollarga yetgan. Agar radio berayotgan ma'lumotga ishonadigan bo'lsak, O'zbekiston tashqi qarzi 36 milliard dollarga yetib borgan va bu mamlakat uchun falokat degan tushuncha ham paydo bo'ladi. Har holda materialni tinglaganingizdan so'ng shunaqa xulosa chiqmay qolmaydi. Radio respondenti fikriga ko'ra, bu qarzlarni xalqning keyingi avlodlari ham to'lab berar ekan. 35 million aholimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, bu degan so'z demak aholiga bugungi kunda 1100 dollardan ortiq tashqi qarz bo'ynida turibdi degan gap bu. Bu chaqaloqi bo'ynida ham shu turibdi. Davlat rahbarlari
davlat organlari rahbarlari bemalol qarzi olyapti. Lekin bu qarzni to'lash uchun kelajak avlod bo'yinda turadi. Kelajak avlod bu qarzni to'laydi. Nima uchun jurnalistlar bu mavzuni ko'tarishmoqda? Material saylov kunida chiqarilganini inobatga oladigan bo'lsak, saylovda Mirziyoyev nomzodiga beriladigan ovozlar miqdorini imkon qadar kamaytirish yoki birato'la yo'q qilib yuborish uchun bo'lgan bo'lsa kerak albatta. Bundan boshqa maqsadning o'zi ham bo'lmagan. Aks holda radio birgina O'zbekiston qarzlari bilan to'xtalib qolmasdan, boshqa mamlakatlarning qarzlarini ham misol qilib keltirgan bo'lardi. Shunday emasmi? Qolaversa, qarz masalasidagi fikrlar o'zbek jamoatchiligini tashvishga solganini ham inobatga olinsa, Ozodlik radiosi materialini muvaffaqiyatli chiqdi desak, ko'p ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Xususan Facebook ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchilaridan biri quyidagi fikrni qoldirgan. Yildan yilga qarz olish kattalashib, tushumi esa yashirin yo'qolib ko'rinmay boryapti. Shunga qaraganda yuqori eshelonda korrupsiya ozish o'rniga semirayapti. Kelajak avlodlar rizqini kemirayapti. Yuqori eshelondan hozirgacha biror korrupsioner jinoyati oshkor etilmaganiga qaraganda milliardlab umarish va 100 millionlik poralar ochilmas ekan, korrupsiya va poraxo'rlikni yaqin yillarda kamayishi haqida so'z bo'lishi afsona bo'lib qolaveradi. O'z vaqtida aytilgan fikr bu. Davlatning har xil fondlar yoki klublardan qarz olishdan dastavval aholi tashvishga tushishi mumkin. Chinonchi, birinchi galdagi tashvish korrupsionerlar bu kredit mablag'larini o'marib qayerlardagi gadoy topmas afshorlarga ko'chirib yuborishmaydimi? O'zbekning keyingi avlodlari faqat qarz to'lash uchun yashab, qarz to'lash uchun mehnat qilmaydimi? Aynan mana shunaqa tashvish ko'lami mavjud ekan, nega uni mamlakatni beqarorlashtirish maqsadiga yo'naltirmaslik kerak? Aholi ongini egallab olgan g'arb tashviqotchilari esa aynan mana shu fikrga kelgan ko'rinishadi. Tashqi qarz hajmining bu kabi shiddat bilan oshib borishi jamoatchilik orasida xavotirlar va savollarni paydo qilmoqda. Bu kabi savollar paydo bo'lishiga olinayotgan tashqi qarzlar hajmi bilan aholi turmush darajasi o'rtasidagi tafovut sabab bo'lgan. Xorijdan olinayotgan milliardlab dollar qarz nima uchun aholi farovonligida sezilarli darajada aks etmayapti? Mirziyoyev keyingi 5 yilda ham chetdan qarz olish sur'atini pasaytirmaydigan bo'lsa, bu mamlakat iqtisodiyotining butunlay cho'kishiga olib kelmaydimi? Bular ijtimoiy tarmoqlarda berilayotgan savollardan ayrimlari. Ajablanarlisi, davlat tashqi qarzi 36 milliard dollarga yetib qolganini aytayotgan tashviqotchilar dunyoning boshqa mamlakatlaridagi ahvol qanday ekanligiga to'xtalib o'tishni ham o'zlariga ep ko'rishmagan. Tashqi qarz aslida u nima? Bu davlatning ma'lum bir sanada tashqi kreditorlarga qaytarishi kerak bo'lgan pul summasi bilan ifodalangan jami pul mablag'laridir. Faktlarga murojaat qilaylik. Bu albatta qiyin ish emas. Shunchaki internet tarmog'ida topish xamirdan qil sug'urgandek oson bo'lgan ma'lumotlar sarasiga kiradi. Tashqi qarzning ko'prigi bilan dunyoda Amerika Qo'shma Shtatlariga yetadigan davlatning o'zi yo'q. Ko'rib turganingizdek, bu mamlakatning tashqi qarzi 28 trillion dollardan ortiq. Lekin Amerika Qo'shma Shtatlarida birov vahima ko'tarib, millatning kelajagi o'layotgani, kelgusi avlodlarning kuni qarz to'lashga qolib ketishi haqida so'zlashmayapti. Balki aksincha, ular Amerikaning kelajagiga ishonishmoqda. Tashqi qarzi 0 ga teng bo'lgan mamlakatlar esa Brunei, Makao, Palau ekan. Shuningdek, Yevropa qit'asidagi Liechtenstein, Monako, Vatikan, Andorra kabi davlatlar ham. Bu mitti davlatlar yuqori sanoat potensialiga ham ega emas va tabiiyki, ularda tashqi qarz degan tushuncha mavjud bo'la olmaydi ham. Endi ko'pgina hamyurtlarimiz xush ko'radigan Saudiya Arabistoni qirolligining tashqi qarziga e'tibor qarataylik. Ko'rib turganimizdek, Saudlar sulolasi hukmronlik qiladigan bu yurt tashqi qarzi bilan dunyoda 36-chi o'rinda turibdi va uning qarzi yalpi ichki mahsulotning 20%ga teng. O'zbekiston esa 86-chi o'rinda ekan va mamlakat yalpi ichki mahsulotining 33%ga teng. O'zbekiston tashqi qarzining ortayotgani
muammo sifatida ta'riflanishi va undan mamlakat ahlini tashvishga tushishi yurt ichkarisida faoliyat olib borayotgan nashrlarning ham diqqatini tortgan. Buning nima ekanligini keng ommaga tushuntirish maqsadi bilan iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markaziy eksperti Halilulloh Hamidov Kun.uz nashriga intervyu bergan. Tashqi qarz jalb qilinayotgan paytda foiz stavkalari qat'iy belgilanadi. Jalb qilingan tashqi mablag'larning aksariyati 1-1.5% qat'iy belgilangan foiz stavkalarida olingan, deydi ekspert. Oxirgi 2 yilda davlat tashqi qarzining oshishiga qaysi omillar sabab bo'ldi? Davlat tashqi qarzi o'sha aytgandek, so'nggi 2 yil davomida 2 barobar oshdi deyapmiz. Endi hozir 2 barobar oshganiga bir sabab sifatida umumiy o'sha tashqi qarzni olish maqsadlaridan kelib chiqib turib, umumlashtirilgan gapni iqtisodiy terminlarda aytib turib, masalan, aytish mumkin. Davlat o'sha ijtimoiy-iqtisodiy infrastrukturani rivojlantirish uchun, aholi farovonligini yaxshilash uchun ko'proq xarajat qilyapti deb gapirsang, hozir biz tinglovchi shu joyda to'xtatish mumkin-da videoni, boshqa joyga qarab ketish mumkin, shu joyda to'xtatib turib. Endi men shuning uchun harakat qilaman shu savolingizga javob berishga, xalqchil, hamma tushunadigan oddiy tilda javob berishga. Demak, qarang, tashqi qarz, davlat tashqi qarzi ikki sababga ko'ra o'sadi. Oshadi yoki kamayadi. Bu birinchisi, O'zbekiston hukumati o'z nomidan qarz oladi. Yoki qarzdir, aytaylik davlat korxonasi tashqi qarz olyaptida hukumat, ya'ni davlat o'sha yerda kafil bo'ladi, kafolat beradi. Kafolat berganda o'sha kafolat summasi statistika o'sha xalqaro standartlar bo'yicha davlatning tashqi qarzi hisoblanadi. 2021 yil 1-yanvar holatida davlat tashqi qarzi 21.1 milliard dollarni tashkil qilib turgan bo'lsa, shunda 15.1 milliardni O'zbekiston hukumati o'zi nomidan jalb qilgan tashqi qarz hisoblanadi, 6 milliard esa kafolat, ya'ni belgilangan kafolatlar hisoblanadi. Endi qaraydigan bo'lsak, iqtisodiy tizimda davlatda o'zining vazifalari bor, xususiy sektor, ya'ni bozorda o'zining vazifalari bor. Davlat vazifalari nima? Davlat vazifalari o'sha ishlab chiqarish uchun zaruriy infrastrukturani rivojlantirish kerak, to'g'rimi? Bu yo'llar qurib berish kerak, temir yo'l qurish kerak, aeroport yoki o'sha portlar qurish kerak. Bundan tashqari yana sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirish kerak, to'g'rimi? Sog'liqni saqlash muassasalarini qurish kerak. Men aytib o'tdim, maktablar, bog'chalar qurish kerak. Bu hammasi davlat tarafidan amalga oshirish kerak bo'lgan vazifalar. Endi aytaylik, hozirda aytaylik, bizda ichki imkoniyatlarimiz cheklangan, ya'ni moliyalashtirish imkoniyatlarimiz cheklangan. Bu shu cheklanganligi davlat o'zining funksiyalarini ortga surilishiga sababchi bo'lib qolmaslik kerak. Tag'in davlat qarzi degan tushuncha ham mavjud. U nima bo'lsa, davlat qarzi davlatning byudjet taqchilligini qoplash uchun moliyaviy qarz olish hisobidan shakllanadi. Bu qarzni ko'rib chiqishda esa qoida bo'yicha ushbu davlatning boshqalarga qarshi da'volari, ta'g'in davlatning ijtimoiy va nafaqa sohasidagi majburiyatlari ham hisobga olinmaydi. Bundan tashqari, davlatning ichki qarzlari ham mavjud bo'ladi. Bu davlat dasturlari va buyurtmalarini amalga oshirish uchun nodavlat, notijorat tashkilotlari va mamlakat aholisi mablag'larini jalb qilish bilan bog'liq holda yuzaga keladigan qarz yoki davlatning moliyaviy majburiyatlari sanaladi. Aziz hamyurtlar, siz qaysidir bir bankda yoki jamg'arma hisobida saqlayotgan mablag'laringiz va zayomlaringiz ham sizning davlatga bergan qarzingiz hisoblanadi. Ammo xorijdagi afshorlarga o'tkazib yuboriladigan mablag'lar esa bu sizning moliyaviy jinoyat sodir etayotganligingizning belgisidir. Ya'ni kim afshorlar va xorij banklarida saqlanayotgan pullaringiz O'zbekistonga sariqcha qachalik foyda bermaydi. Ulardan na soliq undiriladi va na u mablag'larni davlat dasturlariga boshqarib ham bo'lmaydi. Qandaydir bir moliyaviy tanqisliklar vujudga kelgandagina davlat xorijdan qarz olishga majbur bo'ladi. Xo'p, O'zbekiston tashqi qarzlari haqidagi ma'lumotlardan vahima yasab, aholi qalbiga g'ulg'ula solayotganlar nima istashmoqda? Tabiiyki, bunda ular O'zbekiston xalqi manfaatlarini ko'zlayotganliklariga ishonib bo'lmaydi. Kishini ta'jubga soladigan bir holat, sobiq Sovet davlatlaridan biri Ukraina Respublikasi hozirda kreditlar hisobidan yashaydigan mamlakatga aylanganidir. Ukraina nashrlarining o'zida tarqatilayotgan ma'lumotlarga ko'ra, bu davlatning qarzi
shu yilning avgust oyi holatida 92 milliard dollar atrofida bo'lgan. Ustiga ustak mamlakat Rossiya gazining tranzitidan oladigan daromadlarni ham deyarli yo'qotib bo'ldi. Davlat asosan xalqaro valyuta fondidan kreditlar oladi. Ukraina Yevropa qit'asidagi eng qashshoq mamlakatga aylangan bo'lsa-da, uning oligarxlari, hukumat rahbarlari dunyoning eng boy odamlariga aylanib olishgan. Xususan mamlakat prezidenti Vladimir Zelenskiy ham yaqinda u ofshorlarda 92 million dollardan ortiqroq mablag'ga egaligi haqidagi ma'lumotlar tarqalgandi. Bu xabarni Ozodlik radiosi ham tarqatdi. Biroq shu o'rinda Rossiya prezidenti Vladimir Putinni ham esga olib o'tdi. Washington Post nashri prezident Vladimir Putin ham Pandora hujjatlariga aloqadorligini aniqladi. Nashr Rossiya prezidentining ma'shuqasi o'laroq tanilgan va qizi Liza Putinga quyib qo'ygandek o'xshash deya ta'riflanadigan Svetlana Krivonogi haqida yozdi. Gazetaga ko'ra, 2003-yilda u qizi tug'ilganidan bir necha hafta o'tib, ofshor kompaniya orqali Monakodagi ko'chmas mulklardan birining egasiga aylangan. Krivonogi 2006-yildan beri Britaniya Virgin orollarida ro'yxatdan o'tgan Brockville Development Ltd shirkatining benefitsiari sanaladi. Monako ko'chmas mulk qaydnomasiga ko'ra, Brockville shirkati hashamatli Monte Carlo Star turar joy majmuasidagi 3.6 million yevro qiymatli shohona kvartiraning rasmiy sohibidir. Britaniya Virgin orollarida Svetlana Krivonogidan tashqari Putinning talabalik davrida orttirgan do'stlari Nikolay Yegorov hamda Viktor Xmarinlar ham o'z shirkatlarini ro'yxatdan o'tkazishgan. Bu bilan radio nima demoqchi? Demoqchiki, Krivonogining qizi Putinga o'xshaydi va u, demak, Putinning qizidir. Ochilgan Pandora qutisidagi hisobdagi bu pullar esa, tabiiyki, Putinniki. Biror fakt va dalillarsiz Rossiyani ayblayverish g'arb olami uchun oddiy holat bo'lib qoldi. Ozodlik fakt ko'rsata olmasgan, juda bo'lmasa, Achoboddagi folbinlarga murojaat qilib, biror arzigulik tasdiq olganlarda ham mayli edi, ammo shuni ham qilishmagan. Biroq na Pandora hujjatlari va na bundan 5 yil oldin ochilgan Panama hujjatlarida dunyoning eng yopiq mamlakati bo'lgan Shimoliy Koreya diktatorining pullari chiqib qolmagandi. Nafaqat Kim Chen Inning shu davlat strukturalarida ishlaydigan biror mansabdorning ofshorlarda yashirilgan pullari chiqmagan. Nega endi? Demak, bu davlatda poraxo'rlik va korrupsiya kabi jinoyatlar mutlaq mavjud emas ekan. Ozodlik radiosi faqat O'zbekistonning qarzlarigagina urg'u qo'yishining boisi esa mamlakatda ichki bir nizoni yuzaga keltirish uchun bo'lsa kerak. Balki ular O'zbekistonda boshlanishidan umid qilinayotgan boshbodoqliklarga katalizator vazifasini o'tashga urinishmoqdadir. Bu holni nafaqat tashqi qarzlar mavzusida kuzatamiz. Inson huquqlarini himoya qilish bahonasida ham ommaviy axborot vositalari erkinligining yo'qligini e'tirof etishlarda ham kuzatilmoqda. Rossiya prezidenti Vladimir Putin aytganidek, zamonaviy kapitalizm o'z imkoniyatlarini ishlatib bo'ldi. Demakki, u tugayapti va dunyo yangi bir ijtimoiy formatsiya oldida turibdi. Bu sotsializm formatsiyasi bo'ladi. G'arbning sharqqa tomon bo'xton qilishining boisi esa tugab borayotgan sistemaning umrini imkon qadar uzaytirishga bo'lgan urinish xolos. Shu yerda azizlar, munosabat va munozara dasturimizning bugungi soniga yakun yasab, sizlar bilan xayrlashamiz. Omonlikda bo'ling, xayr azizlar.